kimni himmati yu muruvati qanchalik ko'p bo'lsa, odamlar uni qayg'usiga sherik bo'ladi. Xo'sh, hamdardlik bildiradi. Abdurayim beqiyos, betakror, bag'ri keng, birovga g'arazligi yo'q, oliy himmat inson edi. Xudo rahmati. Vazifada aytasan ki, tirikmiz, tovlangan, durga o'xshaymiz, go'yo so'nish bilmas nurga o'xshaymiz. Bizda oldin kelganlar, ketganlar qani? İki ko'zi ochiq ko'rga o'xshaymiz, deydi. Abdurayim tirikligida o'ziga haykal qo'yib bo'ldi. 13 yoshlaridan shumbola bo'lib el yurtga tanildi. Xalqimizni dilidan, tilidan joy oldi. Uka xonimi iloyim oxiratlari obod bo'lsin, joylari jannatdan bo'lsin, yotgan joylari gul, rayhon islari bilan to'lsin.